Yaxşımızlar bugün ayılda müşnandek oxşitib, aldırab qalğan vaqtimizda 15 minutlan tayyorqabatgil bo'ldigan Chomifning qo'rish usulini keldim. Unda bo'lsa buni qanday qo'rdimki, mush filmni seyretmay oxirigacha ko'ringlar. Aldi bilan mushu Chomifning kittalik saylarni o'zimizni yoqtirish bo'yicha tayyorlab olgandan keyin tayyor qilib olgan saylarni to'g'rab tayyorlab olamiz. Kittalik saylarni to'g'rab tayyorlab olgandan keyin qozonga may qo'yib tayyor qilib olgan go'shtni sap qo'rib olamiz. Go'shtni qo'rgan vaqtimizda go'shtning ustiga muvofiq miqdorda tuz, Janyo kavavcin uni ahmush berib, go'shtga mushtetib qo'llanan ta'mini yaxshi bir singdirib qo'rib olamiz. Arqadanla tayyor qilib olgan so'ng piyozni sap qo'rib olamiz. So'ng piyozni qo'rib, mezlik purq chiqqan vaqtida tayyor qilib olgan Chomifning tetitqusini sap olamiz. Bugun men ishlatganim cho'ng ustamning Chomifning tetitqusi. Tetitquni o'zimizning ochiq yeyishimiz qarta muvofiq miqdorda selib olamiz. Tetitquni sap yaxshi bir qo'rib etgandan keyin tetitquning ustiga muvofiq miqdorda suv qo'yib yaxshi bir aralashtirib etib bo'shroq o'tda 5 minut atrofida qaynatib tayyorlab olamiz. Vaqt to'shqan chaqda tayyorlab olgan mifinning chipini sap yaxshi bir aralashtirib etgandan keyin yana 8 minut atrofida qaynatib tayyorlab olamiz. Eng oxirida tayyor qilib olgan chinsayni sap yaxshi bir necha qatim qo'rib etgandan keyinla iste'mol qilsak bo'ldi. Amsa sizlarmi mishnondek o'xshagan Chomifning qo'rish usulini o'rganib oldinglarmi? O'rganib olgan bo'lsanglar, uyinglarda bir qatim qo'rib sinab yaqinlar beklami yeyishlik bo'ldigan. Unda bo'lsa, ma'filni yoqtagan bo'lsanglar, yurak berib inkas rayoniga jiq gullarni yo'llab qo'yish unutib qolmanglar, rahmat sizlarga.